Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun, xudo xohlasa, sizlarga Ekber Optim sementdan chiroyli narsalarni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa, sementlarni и kulanka, setka, do'stlar, setkaning ikki razmeri bor. Ko'rishingiz mumkin. И qora qog'oz ham 2 xili bor do'stlar. Bemalol telefon urib kelaversiz. Shu ekranda yozilgan nomerlara, xudo xohlasa. Bu yoqda 450 markaz sementimiz ham bor, do'stlar. Hozir ham ko'rsataman. Bizning adresimiz Xorazm viloyati Xazarasp tumani mol bozorining to'g'risida, do'stlar. Bemalol kelaverasizlar. Hozir наличие da 450 markaz sementimiz bor. Bugun kechgacha, xudo xohlasa, 550 markaz sement ham yetib keladi. Karakalpakning sementini. Karakalpak sement, do'stlar. Kim qanchalik bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Narxlarni shu telefon urib bemalol so'rashlaringiz mumkin. Kelishilgan narxda доставка ham etib beriladi, do'stlar. Доставка si ham bor. Bemalol telefon uraverasizlar. Sen sog' bo'linglar, omon bo'linglar, do'stlar.